Diqqat, diqqat. Rossiyaning Moskva shahriga yangi sartaroshxona ochilgan bo'lib, 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan professional sartaroshchi o'g'il bolalarni ishga taklif qilamiz. Ishga kelayotgan bolalarning kamida 2 yillik mehnat staji bo'lishi shart. Agarda o'ziga ishongan bolalar bo'lsa, ishga marhamat qilamiz. Ish beruvchi yigitimiz nohiyasidan bo'lib, hech ikkilanmasdan murojaat qilishlaring mumkin. Oylik maoshni ish beruvchi orqali kelishib olishingiz mumkin. Tojikistonda yurgan sartaroshchi bolalar bo'ladimi yoki Rossiyaning turli xil joylarida yurgan sartaroshchi bolalar bo'ladimi, farqi yo'q. Mehnat staji baland bo'lsa bo'ldi, qabul qilaveramiz. Qo'shimcha ma'lumotlarni telefon orqali bilib olsangiz bo'ladi. Ya'ni +7 926 253 4909. Qaytaraman, +7 926 253 4909. Ismlarim Muhiddin bo'lib, internet orqali, ya'ni WhatsApp orqali ham bog'lansangiz bo'ladi. So'zimiz so'ngida shuni aytmoqchimizki, biz sizlarni majbur qilmaymiz. O'zingiz yaxshilab bilib, surishtirib, ishonch hosil qilganingizdan so'ng ishga borishingizni so'rab qolamiz.